Menga qaralaring, men yozaman, keyin yuramiz, xo'pmi? Yigitlar, buyruq asosida ish qilamiz, tushunarlimi? Tushunarli. Men aytgan joyga yuramiz, faqat minusga ishlalaring, tushundingmi? Cho'chima. Cho'chimayapman. Xo'p, Jasur, boshlaylik o'yinni. Qo'rqma, bugun uyingga aniq tirik qaytasan. Tayyor. Biza bugun yutishimiz kerak. Uyaltirmalaring, xo'pmi? To'liq tayyorgarlik. Xo'p bo'ladi. Bo'ldimi, tayyormisizlar? Рез, рез, bo'ldi, давай. Давай, ey, ketdi, uchtali рез. Boshlandi-yu mana. Yigitlar, jangga! Yigit bo'lsang askarlikdan qocha ko'r. Hamma ko'chada, hamma. Qoch, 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 qoch. Dushmanlarga quchoq. Tur, tur. Oynadan kiradi hozir, oynadan. Hozir eshikdan kiradi. Avlodlaring Aslib bilan kirdi, aslib. Socha ko'rma. Kir, kir, papa, kir. Jalol. Давай, давай, давай. Ruhlari shod aylagin. Xona, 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 xona. To'xta, o'lasan. Qimirlama otaman. Qaramaysizlarmi? Hozir qo'lga tushasan. Uchta pastda bittasi chakilgan. Yarador olib chiqilsin. Bitta bitta kallaringni. Voy, voy, voy. Voy, o'qim tugadi. Voy. Voy. Jim, jim, jim. Shiftga kelyapti, qara. O fonaringni o'chir, sher. Fonarni o'chirib yurish kerak, o'shaning uchun. O'yin u, asabiylashib. Yigitlar, jiddiy qaraymiz, bu o'yin emas. Hozir so'yaman, jim turlaring. Ot. Voy. Bot. Otib tashlash kerak edi, Jasur. Bo'tsan desam ishonmaysan. Bo't. Yigitlar, hammaga rahmat. O'quv mashg'ulotlari tugatildi. Latta salla shollaring. Papay nima qilyapsan? Dovdirab yurishing qara. O'zing ham oxirida ne pichoq olding? Sekinroq ko'tar, yelkamni chiqarib yuborayding-ku. Zato tashlab ketmadim. Mashg'ulot yaxshi o'tdi lekin. Ha, zo'r bo'ldi. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni hamda qurolli kuchlarimizning 34 yilligi bilan tantanali ravishda barchangizni tabriklayman. Oqlashingdan vataniga xizmat qilib xohlashingdan Jalol Temur ruhlari shod aylagin sen.